Assalomu alaykum. Men adım Maksudov Javohir. Men bu data o'quv markazında deyarli 2 oydan beri ofis dasturlarida ishlash kursida o'qib kelaman. Avvalambor men o'quvchiman maktabda. Shuning uchun avvalambor darslarni o'qirdim, ammo darsdan keyin bo'sh vaqtlarimda ko'plab to'garaklarga, ingliz tili to'garaklarga va turli xil o'qituvchilarning ishlarini bajarib berardim. Bu yerga kelganimda data menedjeri menga shuni aytdiki, data o'quv markazida ko'plab kurslarimiz bor, ammo sizga shuni taklif etamanki, agar ofis dasturlarida ishlash kursiga yozilsangiz, bu sizga data o'quv markazida birinchi tamal toshni qo'yib berishi mumkin va bu sizga juda ko'p qulayliklarni yaratadi deb aytdi. Va men shuning uchun ofis dasturlarini tanladim. Data o'quv markazida o'qib boshlaganimga 2 oy bo'ldi va bunda birinchi meni kutib olgan o'qituvchi bu Temur Madrakhimov bo'ldi, ofis dasturlash kurslari o'qituvchisi. Bunda menga ko'plab formulalar bilan ishlash va boshqa ko'plab dasturlarni tushuntirib berdi. Avvallari bu ofis dasturlarida ishlash, ya'ni Word, Excel, PowerPoint kabi dasturlarni oddiy yozish, taxlash, rasmlar qo'yish uchun ishlatiladi deb o'ylardim. Ammo bu data o'quv markaziga kelgandan keyin fikrlarim tubdan o'zgardi. Ko'plab formulalar bilan o'zim ishlaydigan proyektlarni juda chiroyli qilib chiqarishni o'rgandim. Menimcha, ofis dasturlarini hamma ham bilish shart emas. Nashun desa, hamma ham menga o'xshab o'qituvchilarni yoki boshqa birovlarni ishlatib bermaydi. Agar o'zini qiziqishi bo'lsa, dasturchilik yoki front end boshqalarga kirib ketishi mumkin. Men o'zim qiziqqanim uchun boshida shu kursa aytganlar uchun, maslahat berganlar uchun shu kursa kirganman. Albatta, menimcha kursda eng bir kulminatsion nuqtasi bir-birisini hazillashish, gruppadagilar bilan kim birinchi o'zini proyektini ishlab bo'lish kabi musobaqalar o'zlarimiz ichimizdagilar eng yodimda qolgan narsalar bo'lgan. Ofis dasturlashda ishlash kursunda qiyinchilik tug'dirmagan narsa bu albatta birinchi bo'lib shu o'qituvchini menga eng mehribon bo'lganligi. Hamma narsani agar tushunmay qolgan bo'lsam, qiynalmay tushuntirib berganligi va gruppadoshlarim menga e'tibori. Agar qattiq bo'lib yoki hamma narsaga so'kaversa yoki bir proyektni uyda ishlatgan bo'lganimda menga so'kkanda men qiziqishim yo'qolib ketgan bo'lishi mumkin edi. Lekin Temurbek Madrakhimov menimcha data o'quv markazida eng zo'r o'qituvchilardan biri deb hisoblayman. Kursdan bo'lishina 2-3 dars qoldi va bunda Excelni oxirgi darslarga keldik. Bunda hozir masalan Excelda ko'pincha odamlar o'ylaydiki, ofis dasturlashni bilmaydi odamlar o'ylaydiki, oddiy jadvallarni taxlash, tablitsalar bilan ishlash, odamlarning nalari QR kodlari deb o'ylaydilar. Lekin men berganimdanki shuni bildim. Bu yerda Excelda oddiy narsa emas, formula yozib turib, ikkinchi beta o'tish yoki Excelni o'zidan turib internetda narsa qidirish mumkin ekan. Hozirda shularni o'rganibmiz chiqib. Data o'quv markazini kelganda men o'zim aldama shunday maqsad qo'yganman. Endi boshda ofis dasturlarina girdim. Lekin bundan keyin albatta HTML, CSS giraman, undan keyin operator montajyorlikka o'qiyman va undan keyin oxirida polni dasturchi bo'lib chiqaman deb o'zimga niyat qo'yganman va buni o'zimga 1,5 yildan muddatga belgilaganman. Meni asosiy maqsadim hozir internetda shunday taklif tutdimmi, ko'plab maktablardan nafaqat o'zimkindan o'qituvchilar shunday sayt yaratdi. Shuni bizning klassimizga yordam berib bilsin shu dedi. Qog'ozbozlikni yo'qotib turib, undan internetdan foydalanadilar. Men shu saytni ishlab chiqish uchun aynan HTML CSS kirzakman. Maqsadimga yetish uchun albatta shu data o'quv markazidagi kurslardan darslarni uncha qoldirmasdan, ko'plab darslarni vaqtinda kelib, har doim dars vaqtinda faol bo'lib, boshqa narsa chalg'imasdan faqat darsni o'qib, ham desa maktabni darslarni qoldirmasdan albatta shulardan keyingi samarali vaqtlardan ham foydalanish. Endi uxlashni to'sing kerak deb aytmayman. Nashun desa men o'zim ham uncha ko'p uxlamayman. Shu coffee break uyda ham bo'ladi. Uyda o'tirib ham bo'sh vaqtim kamaydi. Men har doim kompyuterning oldida o'tiraman. Shuning uchun menimcha o'zim planimni polni bitirib qilsam kerak endi kelasa. Xudo xolasa. Bu o'quv markaziga kelishimdan oldin mevasiz daraxt deyalim. Misol atib aytadigan bo'lsak, maktabga borardim, maktabdan kelardim. Ingliz tiliga borardim, ingliz tilidan kelardim. Lekin klassdoshim, do'stim menga shu datada o'qib yuribman, men shunday narsalarni o'rgandim deb grafik dizaynda o'qib yurgan ekan shu vaqtlari, shuni yuz tutib bergandan keyin menga shunday bir havasim keldi shunga.
Şundan keyin apam aytdım ki, şu data oku mərkəzinə yazılıb görüm mən, qızı tutub mandım, hər xil nərsəni bir getsə bolar da ikən, kompüterini bir yandan girib, iki yandan çıxsa bolar da ikən, batıqandan keyin, yaxşı balam dədədən bir ək gəldi. Şundan keyin mən şunu ürgənib başladım, ofis testlərinə girgəndən keyin, o digənə nərsəni hər xil tamalarını, hər xil krallarını görüşür gəndim. Mənimcə bu oku mərkəz mən bütün həyatımda görgən, en zor məskən, en zor bilimlərini bəri üçün məskən. Dacı məktəbimdənim zor da baytıb biləm, mən üçün dəsə bir də köplak kolaylıqla əlbəttə kompüterini en kətdə plüsü də baytışı mümkün bu oku mərkəzini. Şun üçün mənə tingdaşlarım, bəlkə məndən kiçikənə, bəlkə məndən ulu, dacı kətdə yaşlı adamlaram birə gəlişini en zor tənlaudab biləmən.